tibbiyotdagi islohotlar inson qadri uchun. Davlatimiz rahbarining 2022 yil 18 mart kuni ayni mavzuda tibbiyot sohasi vakillari bilan o'tkazgan ochiq muloqotida sohani isloh qilishning konseptual asoslari yaratib berildi. Xususan, birlamchi tibbiy sanitariya yordamini aholiga yaqinlashtirish va tibbiy xizmatlar samaradorligini oshirish borasida muhim masalalar kun tartibiga qo'yildi. Davlat rahbari birlamchi bo'g'inni mahallagacha tushirish bo'yicha boshlangan islohotlarni izchil davom ettirish vazifasini qo'ydi. Oradan ko'p o'tmay, ya'ni 2022 yilning 25 aprel kuni aynan shu vazifalar ijrosiga doir prezident qarori imzolandi. 2022 yildan boshlangan yangi harakat tibbiyotni aholiga yaqinlashtirish ishlari xalqimiz salomatligini yaxshilash. Bir so'z bilan aytganda, ularni davlatdan rozi qilish yo'lidagi muhim qadamlardan biriga aylandi. Keyingi paytda odamlar tilida ko'p takrorlanayotgan mahalla tibbiyot punktlari, xalq tilida aytganda konteyner shifoxonalar bugun qanday samara beryapti? Tibbiyotni xalqimizga yaqinlashtirishda uning o'rni qanday? 2022 yilda 1000 ziyod konteynerlar asosida ixcham mahalla tibbiy punktlari tashkil qilindi. Bundan asosiy maqsad nimada? Demak, biz aholiga mana shu yordamni yaqinlashtirish degan ma'noda, ya'ni tezkor yordamga muhtoj bo'lgan, ayniqsa yosh bolali oilalar, homiladorlar, keksa yoshdagi fuqarolarimizni mana shu poliklinikaga yetib borgunlariga qadar tezkor yordam olish imkoniyatini ularga yaratib berildi. Va oddiy tekshiruvlar, oddiy ko'riklarni amalga oshirish uchun bu tibbiy yordam punktlariga mana shu mahallaga tibbiy xizmat ko'rsatadigan oilaviy shifokorlar, ularni yordamchilari, oila hamshiralarini joylashtirib berdik. Va bu amaliyot aholimiz tomonidan juda iliq kutib olindi va 2023 yilda yana 500 ta mana shunday ixcham mahalla tibbiyot punktlarini tashkillashtirdik. 1000 ziyod mahalla tibbiyot punktlarini ishga tushirish orqali biz 4,5 milliondan ziyod aholiga tibbiyot tizimini yaqinlashtirib berdik. Agar yana 500 ta bunday mahalla tibbiyot punktlarini quradigan bo'lsak, o'rtacha 2,5 milliondan ziyod aholiga yana biz tibbiyotni yaqinlashtirib berish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Aytarli qurilish materiallari ishlatilmasdan, tayyor konteynerdan ishlangan bu kabi tibbiyot punktlari ko'p xarajat talab etmaydi. Eng muhimi, qisqa fursatda aholi xizmatiga topshiriladi. Xo'sh, u qanday manzillarda tashkil etiladi? Ya'ni uning lokatsiyasi qanday mezonlar asosida tanlanadi? Birinchi navbatda, demak, tanlangan mahallalarimiz oilaviy poliklinika yoki oilaviy shifokorlik punktlaridan olisda joylashgan bo'lishi kerak bo'ladi. Va bu mahallada albatta o'sha aholi soni 2000 gacha bo'lgan kichik mahallalar, ya'ni chekka hududlarda joylashgan bo'lishi kerak bo'ladi. Bizda olis chekka hududlarda joylashgan 300 ga yaqin mahallalarimiz bor. 297 ta mahallalarimiz va mana shu 297 ta mahallalarga birinchi navbatda mana shunday mahalla tibbiyot punktlari qurib berildi. Mana o'sha Yunusobod tajribasi, ya'ni mahallada bunyod qilingan tibbiyot punkti. Bugungi kunda Toshkent shahrida 40 ta mana shunday tibbiyot punkti faoliyat yuritayapti. 2023 yilda esa yana 170 ta moslashtirilgan konteynerlarda jihozlangan tibbiyot punktlari ishga tushadi. Mana shu biz turgan Sobirobod mahallasida bugungi kunda 10 ming aholi istiqomat qiladi. Ishonasizmi? Aynan shu 10 ming aholi istiqomat qiladigan hududga yaqin birorta tibbiyot muassasasi bo'lmagan. Ular markaziy shifoxonaga yoki bo'lmasa poliklinikaga murojaat qilgan. Bu o'z navbatda navbatlarni keltirib chiqargan. Birgina deylik, farzandiga tomchi ukol olishga ehtiyoji bo'lgan oila bolasini ko'tarib, deylik, tibbiyot muassasasiga borishga to'g'ri kelgan. Yoki bo'lmasa, qon bosimi oshgan qariyalarimiz uchun markaziy tibbiyot muassasalariga borish yoki poliklinikalarga borish biroz malol. Endi esa ularni o'zlarini xonadonlarga yaqin hududda malakali mutaxassislar yaxshigina sharoit yaratildi. Ichida deylik 18 ta tibbiyot asbob-uskunasi bor va 121 dan ortiq dori vositalari bepul taqdim qilinadi. Mamlakat miqyosida joriy qilinadigan aynan shu tajribani Yunusobod misolida o'rganmoqchimiz. Avvalo, Yunusobod tumanini o'zida nechta bo'ladi? Bunaqa tibbiyot punkti va uni afzalliklari, o'ziga xosliklari haqida gapirsak. 2022 yil yakuni bo'yicha Yunusobod tumani ushbu tibbiy punktlardan 4-tasi ish boshlagan. Bundan tashqari 2023 yil birinchi yarim yillik yakuni bo'yicha ushbu tibbiyot punktlarimiz 22 taga yetadi. Bu bizga nimani beradi? Avvalambor tibbiyotni aholiga ham yaqinlashtiradi. Tibbiy xizmat samaradorligini, sifatni oshirishga yordam beradi va bundan tashqari aholiga qulaylik yaratish,
tibbiyotni o'zi bog'liqlikni ta'minlab beradi. Ushbu tibbiy punktlarimiz faoliyati keyinchalik yaxshi rivojlanib ketsa, oilaviy poliklinikalarga bo'lgan qatnovlar 10-15% kamayadi. Va yana bizlarning istiqbolli rejalarimizdan bittasi aynan skrining masalalari, ya'ni kasallikni oldini olish, profilaktika yo'nalishlari, sog'lom turmush tarzi, aholining o'rtasida ushbu tibbiy madaniyatni shakllantirishda bu tibbiy punktlarimiz juda ham samarali, foydali bo'ladi. Sharofa, mana 4-tasi faoliyati yo'lga qo'yildi. Mana bu ham endi mana yarim yildan ortiq vaqt davomida ishlab kelyapti-da. Bu umuman bu tajriba o'zini oqlayaptimi? Masalan, amaliyotda ko'rdik. Haqiqatda odamlarda ehtiyojiga bir monand xizmat ko'rsatilyaptimi? Odamlar kelyaptimi? Bir so'z bilan aytganda. Albatta, har bir yangilik, har bir o'zgarish qabul qilish juda qiyin bo'ladi. Boshida tibbiy punktimizga murojaatlar albatta kam edi. Lekin bizani aynan patronaj hamshiralarimizni, oilaviy shifokorlarimizni ishlashi, ular o'sha 4-5 xil skrining yo'nalishlari bo'yicha aholini chaqirib kelishi. Ushbu tibbiy punktga yaqin mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar, 9 etajli ko'p qavatli uylar joylashgan. Bu kungacha Sobirobod mahallasi hech qanaqa tibbiy punkt joylashmagan edi. Ha, yo'q edi. Yo'q edi. 7-chi kvartalda joylashgan 52-chi oilaviy poliklinika xizmat ko'rsatardi. 7-chi kvartal o'sha oilaviy poliklinikaga borishga aholi majbur edi. Endi qulay tomoniki shu punkt qurilgandan keyin uzoq yaqin bo'ldi. Atrofimizda mahallalarning hammasi yo'lovchi bo'lsa ham shu punktga kirib, davleniya deymiz, qand miqdorini o'lchash, o'zining sog'lig'ini tekshirib ketadigan joy bo'ldi. Aholimiz juda xursand. Men shu ochilgandan eshitib, hech bo'lmasa odamlar qon bosimini o'lchatish uchun, birgina deylik, ana shu ukolini, emlashini olish uchun bir sharoit bo'lgani uchun ham xursandman. U ya'ni o'zini manzilida-da bu. Mana o'sha hozir tibbiy punkt faoliyati yuzasidan nimalarni amalga oshiradi? Skriningdan, tekshiruvlardan tashqari, albatta shu ikkita o'ringa ega kundalik shifoxonadan tashkil etilgan, hozir o'zingizlar uni guvohi bo'lasizlar. Har bir aholiga beriladigan bepul dori vositalari bilan ta'minlangan, birinchi yordam ko'rsatiladi. Arterial qon bosimi yuqori bo'lsa, albatta dori darmon qilinadi. Xullas, aholimiz uzoqqa yaqin bo'ldi. Men o'zim 4-A uyi uyboshisiman. Bizda har bitta domimizda 72-tadan xonadon bor. 72-tadan xonadonda bo'lganda har bitta oilani hisobga olganingizda bu 72-ta oila. 72-ta oilada yo'q deganda bittadan bola bor. Ana shu bolalarimizni biz uchun uzoq bo'lgan poliklinikaga yetaklab bormasdan turib, shu tibbiy punktimizga murojaat qilamiz. Mani o'zimni domimda 4 ta nogironim bor. Yengil holatdagisi bor, og'ir holatdagisi bor. Patronat hamshiralarimiz doimiy xabar olishadi, doimiy chiqishadi. Yana eng qizig'i, men o'zim guvohi bo'ldim shunaqa holatdiki, mashinada qizimni olib chiqqanimda vodiydan mashinada shetda bir ikkita erkak va bir kelin bolani chalajon holatda olib kelishdi-da. Ko'zim oldida bo'layotgan narsa. Bolasi desiz, yo'lda og'ziga narsa tiqilib qolgan ekan, yordam berishdi, birinchi yordam. Keyin qarab turishibdi. Nimani kutyapsa, anaqa biz bu yerda yashamaymiz. Nima farqi bor? Hammamiz shu respublikani qorosimiz. Mutlaqo tekin. Sen boshqa kvartaldansan degan so'z eshitmaysiz. Shirin so'z, shirin suhan. Vrachlarimiz ham kvalifikatsiyasi oliy darajada. Poliklinikaga borganda biz o'zimiz ham guvohi bo'lamizki, u yerdagi navbat, u yerdagi tirbandlik ana shuni bir yuklamasini yengillashiga xizmat qilyaptimi? Albatta. Mana kuniga tibbiy punktimiz 30-ta, 35-ta, 40-tagacha fuqarolarni qabul qilsa, agar biz buni o'sha 25-26 kun ish kuniga ko'paytiradigan bo'lsak, bir oyda 1000 ga yaqin aholini qabul qiladi. Ya'ni endi oilaviy poliklinikaga borib elektron navbatda turmaydi. Ya'ni aholini bir tomondan bir tibbiyotga rozi bo'lishiga bitta qadam deb bilaman. Bizda nafaqat tibbiy punktga chiqib muolaja oladiganlar bor. Uyda yotoqli bemorlarimiz bor, qariyalarimiz bor. Ana o'shunday holatlarda patronaj hamshirasini uydagi muolajalarini ham tezgina 5-10 minutda chiqib qilish imkoniyatiga ega bo'lgan. Jonimizga kirdi. Bitta ukolga ham medsestra qidirardi o'zadi. Mana hozir shunday chiqib o'zi oldi o'zida. Doktor qidirib yurardiz, u yoqqa borguncha oldi o'zida, tayyorgina. Siz o'zingiz ham kirib turibsizmi? Voy, kirdim, 2 marta davleniyamni ham o'shlatib chiqdim. Doktorlar o'zi ham juda ham yaxshi. Muomalasi, gaplari, prezident o'ziga ming rahmat, shunchalik bizani o'ylab qilib berib qo'yishibdi hamma yoni. Bizga bu afzalli joy shundaki, men Sobirobod mahallasida turaman o'zim. Kimashi bozorida ishlayman, bozor xodimi bo'lib. Ba'zan biz qochib qolsamiz, sirasi chiqishadi. O'lchab qo'yishadi davlinamizni. Kam ko'sli bo'lsa so'rab olamiz, dorilar tekin. Doktorlar ham xushmuomala. Shu joylar bizga rosa yoqyapti. Men o'ylaymanki, agar shahar bo'yicha xuddi shunaqa tibbiy punktlar bo'ladigan bo'lsa, faqat bu foydadan xoli bo'lmaydi. Hammamiz shunaqa minnatdormiz. Endi to'g'risini aytaman, buni so'z bilan ifodalab bo'lmaydi. Hamma narsa burningizning tagida bo'lgandan keyin bu rohat-ku.
faqat shukronali shukuhi bilan yashash kerak. Keling, mana shu mo'jazgina tibbiyot muassasasini ichki imkoniyatlarini ko'rsatingda. Dunyo tajribasida bu kabi tibbiyot muassasalarini qurish amaliyoti keng joriy etilgan bo'lib, nafaqat rivojlanayotgan davlatlar, balki rivojlangan davlatlarda ham konteynerda tibbiyot punkti tashkil etish yo'lga qo'yilgan. Bu samarador va ixcham usuldan dunyoning deyarli barcha mintaqalarida, Yevropada ham, Amerikada ham birdek foydalaniladi. Birgina Turkiyada minglab konteyner tibbiyot punktlari aholiga xizmat qilib kelmoqda. Ba'zi bir davlatlarda konteyner ichida murakkab jarrohlik amaliyotlarini olib borish uchun sharoit yaratilgan bo'lsa, ba'zilarida konteynerlar birinchi tibbiy xizmat ko'rsatishga munosib jihozlangan. Ushbu tajribani yo'lga qo'ygan davlatlarning bu boradagi maqsadlari esa mushtarak. Ya'ni tibbiy xizmatni aholiga yaqinlashtirish. Tibbiy punktimiz birinchi yordam uchun ham, davolanish uchun ham aynan hozir o'sha bepul beriladigan dori-darmon bilan to'liq ta'minlangan, zaxirasi ham yetadi. Undan tashqari bizda hozir skrining jarayonlari o'tayotgan bo'lsa, bo'y, vazn o'lchab, indeks massa tela chiqarilgandan keyin ularni yurak-qon tomir tizimi va endokrinologik skrining o'tkazish uchun juda sharoitlar yaratilgan. Demak, men bu yerda siz aytgan 120 bita dori bor, a? Ha. 121 xil dori bepul beriladi. Bepul beriladi. Bepul kunduz shifoxonada davolansa, shifokor tavsiyasi bilan hammasi bepul qilinadi. Kerakli shpreys bir marotaba ishlatiladigan zaxirasi ham. Zaxirasi ham, sistemalar hammasi mavjud. Bu faqatgina televideniya uchun qilib qo'yilgani yo'qmi? Yo, buni zaxirasi endi qabul qilganimizdan bilamiz, bepul tashkil etilgan. Demak, bu yerda kunlik yotib davolanishga mo'ljallangan joy sifatida tashkil qilingan. Albatta. Bundan tashqari kislorodni konsentrator, EKG qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz va bir haftada bir marta tarmoq reja asosida ushbu tibbiy punktga UZI specialist keladi. Bu aynan bachadon bo'yni saratonini aniqlashda, ko'krak bezi saratonini aniqlashda bular patronaj hamshiralar yig'ib qo'yadi. Kerakli kontingenti, ya'ni xavf guruhidagi ayollarni ushbu ayollar yana xuddi shu sharoitda ultratovush tekshiruvidan ham skriningdan o'tkazilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ko'pchilik aytishyaptiki, mana ijtimoiy tarmoqlarda guvohi bo'lamizki, bu yozda issiq bo'lib ketadi, qishda sovuq bo'lib ketadi deyapti. Hozir ko'chada harorat menimcha minus, lekin ichkari issiq. Sovuq kunlarda sovib ketmadimi? Sovuq kunlarda ham sovib ketgani yo'q. Issiq kunlarda albatta konditsioner ishlab turibdi. Mana hozir o'zingiz guvoh bo'lib turibsiz. Hech qanaqa bir qo'shimcha isitish moslamalari yo'q. Tibbiy punktda bitta o'sha konditsioner orqali bemalol isitish imkoniyatiga ega. Suv, elektroenergiya, hamma narsa bor. Suv, elektroenergiya bor. Ishlovchi tibbiy xodimlarga barcha sharoit yaratilgan. Gigiyena qoidalariga rioya qilgan holda hamma narsa mavjud. Bir narsani aytishimiz kerak, ixcham mahalla punktlari birinchi navbatda biz 1002-tamiz bu konteynerlar asosida qurilgandi. Va yana shunday talablarimiz borki, bu biriktirilgan aholi soniga ko'ra. Bir xil joyda biz faqat bitta konteynerni o'rnatib berishimiz mumkin. Aholi soni ko'p bo'lgan joylarda esa ularni 2 ta, 3 ta xonadan iborat bo'lgan mana shunday konteynerlarni o'rnatish ham mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, agar mahallalarda avvalda qurilgan, lekin bugungi kunda foydalanilmayotgan binolar bo'ladigan bo'lsa ham, mana shu binolar negizida ham biz mahalla tibbiyot punktlarini ishga tushirib, uni aholiga foydalanishga taqdim etamiz. Masalan, siz tibbiyot xodimi sifatida, shu sohaning ichida yurgan inson sifatida bu tajriba o'zini oqladi deya olasizmi? Nimalarga e'tibor qilishimiz kerak? Ochiq aytishimiz kerak, endi kamchiligini kamchilik deyishimiz kerak, yutuqni yutuq deyishimiz kerak, chunki sizda andozangiz misolida butun respublikaga qilinadi bu narsa. Kamchiliklarni hozircha men ko'rganim yo'q. Faqat bu keraklik samara, kerakli yutuqqa erishishimiz uchun albatta biz tibbiy xodimlarning bo'ynimizga juda ham katta vazifa yuklanadi. Endi aynan shu tibbiy brigada mahallani ichida xonadon boy oilani psixologik ijtimoiy holatni o'rganib ushbu tibbiy punktlarni faoliyati jadallashtirishga hissa qo'shishlari kerak. Agar biz har bittamiz bir yoqadan bosh chiqarib, patronaj, oilaviy shifokorni xonadan boy ishlashiga, mahalla bilan integratsiyani yo'lga qo'ysak, muammolarni o'z joyida aniqlab, o'z joyida bartaraf etsak, menimcha ana o'shanda juda ham katta samara beradi. Bu yerda nechta tibbiyot xodimi ishlaydi? Bu yerda 3 ta tibbiy brigada ishlaydi. 3 ta tibbiy brigadada 3 ta shifokor, 6 ta patronaj hamshirasi, bitta amaliyotchi hamshira va bitta doya hamshirasi ishlaydi. Siz qanchadan beri bu yerda faoliyat yurityapsiz? Assalomu alaykum. Bu yoqda biz iyul oyidan tibbiy punkt ochildi. Iyuldan beri 3 ta smenada ishlayapmiz. Aholi murojaatlari qanday? Aholi murojaatlari boshida bizda 15 tadan 20 tagacha kamroq edi. Mana hozirgi kunda mana bilib bir kunda 35 ta, 40 ta, ba'zida shu 45 tagacha murojaat qilishyapti. Uyda qari inson bor.
ota-onasi qari inson bo'lgandan keyin tez-tez tibbiyga murojaat qilaman deguncha, uni kelaman deguncha uyiga yaqin bo'lgandan keyin ular naborot xursand hozirgi kunda. Qarang, o'z do'stimiz yaxshi bir fikrda aytdiki, bu tez yordam uchun yaxshi bir qulaylik bo'ldi-da. Tez yordam uchun. Nagruzkasini kamaytiradi-da. Siz aytgandek, bir qon bosimi ko'tarilgan odam ham tez yordamni chaqirgandan ko'ra shu yerga tushib qo'ya qoladi-da. Yo'lda bor deb sirasi tushadi. Yo issig'i chiqqan bolasini ko'tarib kelishga imkoniyat bor-da. To'g'risini aytsam, mana shifokor sifatida aytaman, odamlar mamnun hozirgi kunda. Demak, vrachlarni ham aholini ichiga kirib borishda yaxshi bir platforma bo'ldi desak bo'ladi. Xuddi shunday. Aholiga shifokorlar yana ham yaqinlashdi. Tibbiy xizmat yaqinlashdi. Va men sizga hozir bitta misolni gapirib bersam, mana agar bizda shunaqa holatlar bo'lardi, hozir aynan o'tkir respirator infeksion kasalliklarni avj olgan davri. Hozir mana mash 9-chi kvartalda yashovchi bironta ona bolasi bilan ushbu tibbiy punktga, ya'ni Dostonga, vrachimizga murojaat qilsa, bu vrachimiz shifokorimiz ko'rigidan keyin muolajalar dori vosita yozib bersa, dori vosita yozishga, retsept yozishga izohi yo'qda. Sababi, maska hozir bitta narsani tushuntirib beraman. Aha. Issig'i chiqotgan bolajonimizga issiq tushirish uchun dori vositasi. Qilinish kerak bo'lsa antibiotik tabletka shaklida, injeksion shaklida bu shifokorning tavsiyasiga binoan. Va bundan tashqari balans ko'chiruvchi dori vositalari, issiq tushiruvchi dori vositalari, ya'ni birinchi yordam uchun va o'tkir respirator virus infeksiyalarini davo hozirgi kunda davolanish uchun kerak bo'lgan barcha dori-darmonlarni bepul bera olamiz. Ya'ni dorixonaga borishga ehtiyoji qolmaydi. Mana endida ona bolasi bilan dorixonaga bormaydi, sarson bo'lmaydi, yoki bo'lmasam kechqurun, kechki payt keladigan turmush o'rtog'ini ham kutmaydi. O'z vaqtida boshlangan davo muolajalari asoratsiz davolanishga va o'z navbatda bolalar shifoxonasiga bo'lgan yuklamani ham kamaytirib beradi. Ya'ni ertalabki soat 8 dan kechqurungi soat 8 gacha ishlaydi. Endi Shoirapa bilasizmi, bu butun mamlakat miqyosida joriy qilinsa, menimcha samarador bo'ladiki, qishloq hududlarimizda juda uzoqda. Qani o'zini mahallasida bo'lsa, loy kechib yurmaydi. Mana anomal sovuqlarda ko'rdik, transportlarda qatnov ham qiyinlashib qoldi-da. Bunaqa punktlar kissasi katta ekan. Shoirapa, sizga rahmat deymiz. Salomat bo'ling.